Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz подписчик lar. Bugun, xudo xohlasa, yana Avtocentr avtosalonimizdagi navbatdagi Cobaltimiz bo'ldi. 2020 yil ishlab chiqarilgan, mexanik коробка, metan, 4 yumshoq balon, чехол, полик, hammasi tayyor. Bir qo'l ega, краска si 100% toza. Mangutdan keyin ham Bektemir, Bektemir adang adınız. Ha, Bektemir. Esa yine tabriklaymiz. Yaxshi kunlar ham nasib etgay. Yine bolalar bilan, aqtiqlar bilan keldingiz, xudo xohlasa, ko'rdingizlar, ko'ngilingizga ekan mashin. Bugun, xudo xohlasa, hozir notarius оформление qilib beramiz. Namoz o'tkazib, hamma ishingizni bitkazib beramiz. Rozimisiz bizdan savdodan? Roziman. Yaxshi kunlar to'ylanish nasib etgay. Bir yaxshi kun, yaxshi inson ekansiz, ko'ngli ochiq. Sen ham pulni to'ylarga. Iloyim. To'yga. Iloyim aytganingiz. To'ylarga. Rahmat. Pullarni. Rozimisiz? Roziman, roziman. Bo'ldi. Esa to'ylar, yaxshi kunlar mingda yana adım kim edi seni? Bobur yine Rossiyada, xudo xohlasa, ishlab kelib, shu mashinani yaxshi niyatda oldilar yana akasini yana, xudo xohlasa. Narxi 137 million so'm pul bo'ldi, naqd pul bo'ldi. Savdomiz, to'g'rimi, axin? Yaxshi kunlar ish nasib etgay, og'a. Avtocentr salonimiz ish faoliyatini ko'rsatib turibdi. Bankamiz bor, notariuslarimiz ham bor. Kelsangizlar, aksiyada, скидка da mashinalarimiz ko'p, har xil turdagi mashinalarimiz. Bugun sanani 2025 yil 17 noyabr. Esa yana bir tabriklaymiz, og'a. Endi yil shu vaqtlarni, xudo xohlasa, quvonib, ulli mashinalardan Malibu, Captiva'dan ketib o'tirish nasib etgay. Rozimisizlar, og'a? Rozimiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kelaversangiz, yurtdoshlar.